Neçə ildən bir işləyirsiniz? 10 ildən bir. Oşanızda vaqt qutturadılar? Bugün birinci qıb qoyaman deganlar. Dünya mein kitni hai nafratein phir bhi dilon Ayvi aka Ayvi aka Ayvi aka uyghanamaz Yana bir faizli tongni uyg'onamiz ko'rsatuvi bilan tomosha qilib turgan aziz vatandoshlar. Assalomu alaykum. Bormisizlar, charchayapsizlarmi? Bugun biz o'rtoqlar shahrimiz bo'ylab yurtdoshlarimizning kayfiyatlarini ko'tarishga otlandik. Farina xon, tayyormisiz? Tayyorman. 1 2 3. Shunday qilib turaylik. Keling. Keling. 1 2 3. Uyg'onamiz. Ertaga tongda turganingiz kayfiyatingiz nima ko'taradi? Endi uyg'onganlarga hammasi ko'taradi. Daromadli yaxshi bo'lyaptimi o'zi? Bo'ladi. Kayfiyatlar qalay? Nima kayfiyat? Qizingiz tashab ketdi. Yo, kayfiyat zo'r. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Qochmang. Keling bu yerga jigar. Birinchi muhabbat. Yo'q, yo'q. Aldamang, aka. Yoshligingizda balkim bo'lgandir. Hammada bo'ladi-yu endi. Bolalikda qanaqa qilib? Maktab paytlari, bog'cha paytlari bo'lmaganmi? Yo'q, yo'q. Sizga bitta savol beraman, aka. Topa olsangiz, xohlagan shartingizni bajarib beraman, bo'ladimi? Damas bilan Kamazni nima bog'lab turadi? Katta kichikligi? Yo'q, arqon bog'lab turadi. Yetingiz aka menman. Aka qo'shiqlaymi, eshitasizmi? Kimlarni eshitasiz Orifada? Jalol. Topog'onman. Bugundan boshlab men Timur Topog'on. Timur Topog'onim. O'tkazib yuborgida yana men bo'lib ketadi. Jalolnimi? Qaysi qo'shig'ini? Visoling dil qumsaydi. Ahay deb turing. Qaysar yurak ko'nmaydi. Bundan og'ir dard bo'lmaydi. Jononim, jononim. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Yaxshi, a'lo darajada. Endi qayerga ketyapsiz? Ishgami? O'qishga. O'qishga o'qiysizmi? O'qiyman. Nechinchi kursiz? Birinchi kurs. She'r bilasizmi? Bilaman. Qani? Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftari. Qachon yodlagansiz? Maktabda. Maktabda nechinchi sinfingizda? Shu 8-9 sinf bo'lsa kerak. Qo'shiqlaymi, eshitasizmi? Eshitaman. Munis Rizayevani aytib beraymi qo'shiqlarni? Baribir seni topaman. Osmonlarga uchib ketsak ham. Baribir seniki bo'laman. Sen meniki bo'lsang ham. Uyg'onamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Kayfiyatlar qalay? Yaxshi, rahmat. Nechida uyg'ondingiz? 7da. Qatga otlanyapsiz sen? Ishga. Hayotingizdagi eng baxtli kuningiz qachon bo'lgan? Shu to'yimiz bo'lgan kun nasibsa. Necha yil bo'ldi to'yga? 3 yil bo'ldi. Farzand bor? Bor, bor. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Bo'lgan, bo'lgan. Nimaga ana birinchi muhabbat berishim bilan odamlar xijolat bo'lib, nimaga? Kelinimdan qo'rqasizmi? Yo, yo, o'zi bo'lgan. Yo'q, o'zi qo'rqasizmi? Qo'rqmaymiz, hurmat qilamiz. Qo'rqmaymiz. Qo'rqmaysiz, hurmat qilasiz. Kameraga qarang. O'sha birinchi muhabbatni ko'rib turgan bo'lsa. Yo'q, endi nimadir bo'lari, u qanaqa bo'lishi kerak? Keyin, keyin bemalol. Keyin bemalol bo'lib, bir dildan gaplashib o'tirasiz birinchi muhabbatda. Ko'rsatdinglarni o'zi yaxshi ko'raman. Ko'ramiz, ha, ko'ramiz. Yoqadimi? Yoqadi. Uyg'onamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Nimaga videoga oldingiz? O'zim sizni har kun kuzataman deb. Opunasiz. Uyg'onamiz ko'rsatuvini. Lapam shu qo'shiqni eshitib chiqib kelgandim. Qaysi uyg'onamiz degan shu qo'shiqni. Uyg'onamiz. Qaysi ko'rsatuvni ko'proq yoqadi? Uyg'onamizdan tashqari yana. Televizor uncha ko'rmayman, lekin uyg'onamizni ko'rib turaman albatta. Uyg'onamiz. Kayfiyatlar qalay? Zar. Hozir yonim kelmoqchi bo'lib turibmidingiz? Ha. Nimaga? Ey, nega qochyapsiz? Nimaga? Bizami Milliy TV'ga chiqmoqchimiz. Kayfiyatlar qalay? Yaxshi. Nechida uyg'ondingiz? Soat 5:30 da. Kayfiyat zo'r. Qatga shoshilyapsiz? Ishga? Ishga qatti ishlaysiz. Bizmi? Ha, nariyoqda. O'sha aytganimda avtobus olib tashlaydimi? Yo'q. Deb o'tsanglar bo'lmaydimi? Nima ish? Xususiy. Xususiy korxona. Ha. Yo'q ekan-ku. Ha. Necha yildan beri ishlaysiz? 10 yildan beri. Nima baqa keng? Baqa keng. Keling baqa. Baqa qayer o'sha baqa? To'g'ri gapiring. Azizlar, mayli. Quvullab qolmaydi sensiz bu dunyo. Do'stlaring zor emas, sen bilganchalik degan so'z. Mayli, kestashilib jon. Davom etamiz o'rtoqlar. Uyg'onganmisiz? Uyg'onganman. Nechida uyg'ongansiz? 5da uyg'onganman. Sizga tez aytish aytaman. Aytsiz, kayfiyatingiz ko'tariladi. Ishoning, yozda yoqqan yoz yomg'iri yon atrofga yog'da yoqadi. Yo'q, yetolmayman. Yetolmaysiz, o'zi
tez-tez aytishingiz bormi? G'ani g'ildirayni g'ildiratdi, g'ani g'ildirayni g'ildiratdi, g'ani g'ildirayni g'ildiratdi. G'ani g'ildirayni g'ildiratdi, g'ani g'ildirayni g'ildiratdi. Avjiga chiqdi lopa jonimiz. Farzandlaringiz bor? Bor. Bitta o'g'il, ikkita qiz. Mana men qilayotgan ishimdan faxrlanaman. Shundan qiz uzatdim, o'g'il uylantirdim, Xudoga shukr. Kamchiligim yo'q. Uyg'onamiz. Bir zo'n o'qiysan. Necha sinf? 7. 7 g'otding. Qatta tanisa, men ko'rganmisan maktabni? Yo'q. Men rasmga tushmagansan. Ha, endi. Endi bora, gap yo'q, mana deysiz. Hayotingizdagi eng baxtli kun. 6 yoshlik tug'ilgan kunim. 6 yoshda qanaqa o'tgan? Yaxshi o'tgan, oilam bilan nishonlaganman. Qayerda bo'lgan tug'ilgan? Tug'ilgan kunim shu narsada, Turkiyada. Mazza bo'lgan ekan. 13 yoshli bola uchun eng baxtli kun tug'ilgan kun bo'ladi. To'yim bo'lgandan keyin endi nasib bo'lsa, u eng baxtli kun bo'ladi. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Yo'q. Ya'ni? O'qish faqat. Chirimmi deyman a? Yana hayda oz. Yegim kelib ketyapti. Ha, operatorga hayda o'tiraman. Opa, assalomu alaykum. Keling, men sizga yordam bera olaman. Mana sal pishirish boring. Bunda adasam bo'ladimi? Ha, ha. Sochratmasdan oshpaz bo'lsangiz bo'lar ekan-a? Voy, albatta. Yog'idan ichmaysizmi, Vaynaxon? Issiqqina. Ha, issiqqina, qalbingizga shifo. Ana. Turmush o'rtog'ingiz, birinchi muhabbatlarni aytsalar, qanaqa tushunasiz? To'g'ri qabul qilasizmi? Qabul qilaman. Ustan, uyda janjal bo'lmaydi. Salchun, tasavvur qiling, xotin birinchi muhabbatimni ko'chada ko'rib qoldim, lolani chiroyli bo'lib ketdizlar. Mana, tasavvur qiling, hozir nimadir deysiz. Boring yo'qoling, o'sha lolani yoniga dirmidingiz? Yo'q, aytmasdim nima qilyapti? Hech kimga bermayman deysizmi? Mana shunaqa bo'lish kerak. Hamma ayollar shunaqa bo'lsin-a. Ko'chada ko'zimda tushib qolsa bo'ldi. Ha, chiroyli ekan. Chiroyli ekanmi deydi? Yosh oilalar buzilib ketmasligi uchun qanaqa maslahat bera olasiz? Uni saqlab qolish kerak, sabr bo'lish kerak. Bir-birini tushunish kerak. 100 ming dollar pulingiz bo'lsa, o'zingiz uchun nimaga ishlatasiz? Sog'lig'ingizgami, nima? Chet elga dam olganimi, mashina olarmi deysiz, uy olmoqchi edim. Mashina qanaqa rusum? Malibumi? Malibu, turbo. Mashina turbosi ham bor ekan. Opa, mashina olayotgandek, hozir sergilikdalar, o'zi tanlayaptilar mashinani hozir. Voy, pirajki kuyyapti. Kelinglar, pirajki. Keling, keling. Bo'ldimi bular, tayyormi? Voy, oson ekan-ku. Qaysi san'atkorni ko'proq yoqtirasiz? Hamdam Sobirov. Qaysi qo'shiq yoqadi? Jansini bilasizmi? Ha, bilaman. Jansi, jansi, jansida. Keling, bittasini men ham soling. Qo'lim toza. Nimaga? Ha, sachridimi? Sachrada, avvaliya. Qani buni ham tashuraymi? Oh, o'rtoqlar gummachiman bugundan boshlab. Timur gummachi. Kevuringlar. Biz Milliy telekanaldan uyxonamiz ko'rsatuvdamiz. Ketmayapsizmi hali? Qanchalarda ketasiz? Har bir 2 minut vaqtim. 1-2 minut. Ungacha siz bilan suhbatlashib turamiz. Vaqtga nima kiradi? Oilangiz tinch bo'lsa, o'sha baxtingiz kerak menimcha. Birinchi muhabbat bo'lganmi yoshligingizda? Ismlari? Endi hozir ikkinchisi ham yo'q. Ikkinchisi ham yo'qmi? Birinchi muhabbatingiz edi, ismlari. Bosh harfini ayting hech bo'lmasa. Sh deb qo'yaman, shunaqa. Sh deb boshlaymiz. Bularga ikki og'iz so'z isman, kameraga qarab ikki og'iz so'z isman. Bolalari baxtli bo'lsin, qo'shaqarsin hammasi, rohatini ko'rsin. Uyg'onamiz. Kayfiyatlar qalay? Zo'r, zo'r. Necha yildan beri shu ish bilan shug'ullanasiz? 3 yildan beri. 3 yil? Hayotingizdagi eng baxtli kuningiz? Har kungi bugun baxtli. Tirik yashab turgan shu ertadan turib uyg'onganing o'zi shu bitta baxti, Alloh yaratgani. Keling, men endi bugun kunim qanaqadir fayzli o'tyapti. Keling, bitta sizga ham yordam berib qo'yay. Bo'ladimi? Shunda o'tirib, osonroq ish bering, bitta bajaring. Sizlar qilargan ish emas, usti boshingizda. Yo'q, mayli. Yo'q, mayli. Keling, bitta yordam kliklab qo'yaman, nimadir bering menga. Bitta yordam bering, keling sizga. Yarashdimi? Ha, yerga yarashdi. Kelaveringlar, ey, kelaveringlar. Nima qilay, nima ish? Ayting. Men uni ikkitasini yopishtirib qo'yaman bir-biriga. Ha, bo'lmaymi? Birinchi muhabbat bo'lganmi? Bolalikdagi, bolalikdagi. Ha, yerda nima bo'lmaydi, bo'ladi. Hammada bu insonning hayot qonuni-yu bu. Andijonlimisiz? Ha, Andijon. Topishimi qarang. Birinchi muhabbatingiz ismi aka? Mavluda. Mavluda bo'lgan ekan, do'stlar. Lola, Lola jonim, Lola qizaloq. Mavluda, Mavludaxon ish qilib turmush o'rtog'ingiz emasmi? Yo'q. Birinchisi bolalikdagi. Mavludaxonga ikki og'iz nimadir duo. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin, omon bo'ling. Uyg'onamiz. Qayta deylar qanaqa? A'lo darajada. Uyg'onamiz bu? Uyg'onamiz, ko'rsatuvni bilasiz shunda. Bilaman. Ko'rasiz. Ko'raman. Yoqadimi? Juda ham yoqadi. Kayfiyat beradimi? Kay, voy, a'lo darajada. A'lo darajada. Birinchi muhabbatingiz bo'lganmi yoshingiz? Bo'lgan. Endi uni aytolmaymiz. Yo'q, eslaylik, keling. Birinchi muhabbatim Xudoga shukr bo'lgan. Hozir shu birinchi muhabbatim bilan yashayapman. Ismlari nima? Avaz aka. Avaz akaga nima aytgan bo'lardingiz? Erta tongdan kayfiyatlar ko'tarmish uchun. Hozir ishlari qalashtirib tashi. Bugun xo'jayinim dam oldilar. Endi shunga yarasha qarab ish qilaveradilar. Xo'jayingiz ham ovqat qilib turadilarmi? Voy, borgunimcha ovqat qilib qo'yadilar.
Xudoga shukr. Bugun bilinchi qilib qo'yaman deganlar. Yoshligingiz yotliga she'r eslang. Yog'ochning bu shuni qurt yeydi doim. Tarixda misollar juda ko'p bunda. Tarix to'g'risida qolaylik tajim. Ertak so'ylaylik quloq tutbunga. Ma'nosi nima bu yerda? Hayotda bo'shroq bo'lsang, seni boshingga chiqib minvaladi. Salimda pishiqroq bo'lgin degan ma'noda-da. O'zingiz pishiqmisiz? Xudoga shukr. Ko'chada erkakman, uyda ayolman. Oyxonamiz. Yaxshimisiz aka? Yaxshi. Qayerliksiz? Qirg'iziston. Qirg'izistondanmi? O'sh? Yo'q, Bishkek. Bishkekdan. Ey, gap yo'q. Uyg'onamiz ko'rsatuvi bu, Milliy TV. Milliy TV. Ha, kayfiyatlar qalay? Yaxshi. Hayotingizdagi eng baxtli kuningiz? Atenem janimda kuni. Bir tug'andarimiz janimizda bo'lganda, baldarimiz janimizda bo'lganda. Kuniga ertemadan to'rilib uyg'onib, o'sha baxtli kun. Ertalabda uyg'ongani baxtli deyotdilar, gap yo'q. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Единственный. Jalg'iz, jalg'iz suyi bo'lgan. Rahmat kattaga. Sher, ikki qatar shuni aytib bering. Xohlagan. Ha, yo'q. Ne. Sih. A, stih. Ikki qatar. Adamga gün sayin adam bolu eng qiyin. Uyg'onamiz deylik. Na ruskom. A, uyg'onamiz, skajim, na kameru. Adamga gün sayin adam bolu eng qiyin. 1 2 3 uyg'onamiz. Adamga yo'q. Na kameru skajim uyg'onamiz. А, уйгона. Это проект. Сөз. 1 2 3. Уйгонамыз. Уйгонамыз. Кайфиятлар қалай? Яхшы. Нечеде уйгондыз? 4 да уйгонаман. Мамнақа нәрсе қыламыз, аке? Жуда көпчілігімен оддий сұхбат қылайапман, зеркәлі болып қалады. Хоз камераны өшіріп тұрайын. Яныңызға мен жүгіріп келемін, а? А, оке, жаным, худди таныш болайлык. Хоп. Боладымы? Ана, жоқ, қызықарлырақ болады деймін-де. Отырып аласыз, басқа жақтан келемін. Yo, mayli, shunda turib turing bir orqadan. Ismingiz nima edi? Oybek. Oybek aka, kelaman de. Shunda turib turing. Oybek aka. Oybek aka. Oybek aka. Ye, aka. Salomatmisiz? Ishlaringiz uydagilar tinchmi? Eslatdingiz meni? Yaxshimisiz aka? Kayfiyatlar qalay? Nechida uyg'ondingiz? 4da. Hayotingizdagi eng baxtli kuningiz qachon bo'lgan? Esimda yo'q. O'zimga aytgansiz-ku, ha, buni. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Bo'lgan. Nech yoshingiz? 20 yoshimda. Uni oldi, bolalik deysiz-chi? Ha, unda. Nasa bo'lgandir-a? Kuniga sevgandir. O'o, aytma. Ismi nima edi? Bittasini eslang, o'sha bolalikdagi. Zamiraxon. U turmush o'rtoq emas. Yo'q. Zamiraxon. Rostdan birinchisi. Zamiraxon, qatta yesizda bu, boshqacha bo'lganmi deyman? Juda. Uyiga velosipedlarda mahallada yurib. Ha. Dadasi ko'rib qolmagan? Ko'rgan. Hech bir it quvlaganmi? It yo'q edi ko'chamizda. Yo'q, uni ko'chasida deyman. Yo'q, it yo'q edi. Ko'chada turarmi deylar? Ha, nar ko'chada turardi. Kenayimga aytib beraman. Ha, kattasiga ayting. Yo'q, aytib beraman. Eshting, Kenaya? Zamiraxon bo'lgan ekan. O'zingizga ishonaman, borib qidirib toping uni. Qanaqa bo'lgan ekan, hammasini so'ray. O'z xotindan qo'rqasizmi yo'q? Yo'q, qo'rqmayman. Qo'rsa ham hurmat qiladi-da meni. Ayta olmaydi, qo'rqaman deb hurmat qiladi. Xotindan qo'rqadiganlarga qanaqa maslahat berasiz? Iloji bo'lsa harakat qilishga qo'rqmaslikdan. Uyg'onamiz. Kayfiyatlar qalay? Bo'ladi, xudoga shukr. Hayotingizdagi eng baxtli kuningiz qachon bo'lgan? Tug'ilgan kunim bo'lsa ham kerak, ota-onam hayot keltirgan bo'lsalar. Endi yaxshilikka qarash kerak. Turmush qurganmisiz? Uylanganman. Turmush qurish bo'ladi-ku. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ketadingizmi? Yo'q, bo'ladi endi. Hozir odamlarga xijolat bo'ladi-da. Ha. Vit deb o'tib ketgan xijolat bo'lasiz. Ha. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Yo'q, umr yo'ldoshim. Bolalikdagisini aytaman. Maktab paytidagi. Partadosh. Sumkasiga tashlab qo'yib, ko'chasiga velilarda o'tib. Qatni berish muammo edi. Yo sumkasi hisob qilardi yo dugonasidan berib yubordi. Bo'ladi. Dadasi itini qo'yib yubordi. Ismlar nima? Birinchi muhabbating. Sir bola qasi. Nega? Xotindan qo'rqasin. Yo, unda qo'rqishda emas. Endi qo'rqasin xotin. Yo, xotindan qo'rqishda emas u gap. Umr yo'ldoshimni hurmat qilaman, ammo birinchi muhabbat bargan bo'ladi. Mayli, qara, ismini aytmay, mayli. Lekin o'sha birinchi muhabbatingizga ikki og'iz nimadir deyoring. Hammaga baxt tilayman, avvalaman, dunyo emas, hammaga. Endi hayotda o'zingiz yoshga otdim? Yo'q, endi bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Qo'shiqlar eshitasizmi? Eshitaman. Kimmi oxiriga paydaldi? Kimni eshitasiz? Yoqin xo'jani eshitasizmi? Eshitaman. Zubayda sochlarim mayda, zub Zubayda sochlarim mayda. Uyg'onamiz.
Safarlar sarı olga şahtam kadam Sağamallikte uçra şeylikde Şoşille şoşille uygan emez Farkı yok kanday o bu hava uçrasa ham Şarliklerge muştaktır budun alem Borlikke şükrona aydaylikde Şoşille şoşille uygan emez Şükrona Yok bilen şirin çoy Non iştege şaşılamız Şadu hurram uygunamız